Victor Hugo Xo'rlanganlar romani. Fantina 2. qism. Bu parijliklar quyidagilar edilar. Biri Tuluzalik, ikkinchisi Limojlik, uchinchisi Kagordan va to'rtinchisi Mantabandan edilar. Ammo ular talabalar edilar. Talaba va parijlik degani bu deyarli sinonimdir. Parijda o'qish bu o'sha yerda tug'ilish bilan barobardir. Bu yoshlar hech kimga taniqli emasdilar. Bunday qiyofalar ulkan shaharda tiqilib yotadi. Ularni birinchi uchratgan odamlarning qiyofasida ko'rishingiz mumkin. Ular yaxshi ham, yomon ham emas, olim ham emas, omi ham emas, daho ham emas, lekin ahmoq ham deb bo'lmaydi. Chiroylilari ham xuddi bahor chiroyi kabi. 20 yoshlilar chiroyida edi. Ularni birinchi uchratgan ismlar bilan tanish mumkin. Masalan, Oskarlar va Arturlar u davrda hali ham urf bo'lmagandilar. Moda bo'lgan romanslardan biri arab iforidan mas bo'linglar derdi. Oskar kelyapti, Oskar kelyapti. Men uni ko'ryapman deb xitob qilinardi. Yosh boshlar assiyam bilan to'lgandi. Elegantlik Skandinaviya va Kaledoniyaniki sifat edi. Toza ingliz janri sal keyinroq paydo bo'ladi. Va ularning birinchi vakili yaqindagina Waterloo'da g'alaba qozongan Sir Arthur Wellington edi. Bizning Oskarlar esa boshqacha ismda edilar. Ulardan biri Felix Talamies Tuluzadan edi. İkincisi Listolier Kagordan, üçüncisi Fameil Limojdan va to'rtinchisi Blashvel Mantabandan edilar. Tabiiyki, ularning har birini o'z sevgilisi bor edi. Blashvel Favoritani sevardi. Favorita Angliyaga borib kelgani uchun shunday laqab olgandi. Ya'ni favoritka. Listolier Daliyaga ko'ngil qo'ygandi. Daliya bu gul nomidan olingan. Fameil esa Zefina oldida bosh egardi. Zefina Josefinaning qisqartirilgan ko'rinishidir. Talamies bo'lsa tillarang sochli sohib jamol Fantinaga egalik qilardi. Favorita, Daliya, Zefina va Fantinalar bular ajoyib qizlar edilar. Ulardan yorqin va xushbo'ylik ufurib turardi. Ular hali uy xizmatkorlik qiyofalarini yo'qotmagan va ularni ignadan hali uzoqlashmaganini sezish qiyinmasdi. Ularning yuzlaridan mehnatning yo'ldoshi bo'lgani uchun qalb charog'onligi taralib turardi. Ular endigina ayollikning birinchi tuballik botqog'iga botish arafasidagi beg'ubor davrda turardilar. Ularning birini eng yosh, ikkinchisini esa eng qarri deb atardilar. Eng qarrisining yoshi 23 yoshda edi. Sizlardan hech narsani yashirmagan holda aytamizki, ulardan 3tasi ancha tajribali edilar. Ular shovqin suronli hayot oqimida suzish tajribasini olgan yengiltak qizlar edilar. Faqat Fantinagina hali sarobli ro'yo bo'lgan hayotga ishonib yashardi. Daliya, Zefina va ayniqsa Favoritka o'zlarini bunday hisoblay olmasdilar. Ularning romantik hayotlari hali boshlanib ulgurmasidanoq sevgining bir qancha epizodlarini o'z ichiga olgandi. Bu sevgi tarixining birinchi bobi Adolf bo'lsa, ikkinchisi Alfonsga aylangan, uchinchisi esa Gustavga. Qashshoqlik va yengiltaklik bu ayolni xaloq qiluvchi maslahatchilaridir. Birinchisi nolisa, ikkinchisi xushomad qiladi. Va bu ikki yaramas maslahatchilar xalqning orasidan chiqqan go'zal qizlarni yo'ldan uradi. Qarovsiz qolgan qalblar ana shu ikki yaramas maslahatchilarning tuzog'iga tushib qoladilar. Natijada tuballikka yiqilgan baxtsiz ayolning boshiga toshlar ham yog'iladi. Baxtsizlar doimo ushalmas orzular ro'yosida halok bo'ladilar. Afsus, agar Jungfrau ochlikni boshidan o'tkazganida nima bo'lishini bir o'ylab ko'ringlar. Angliyaga borib kelgan Favoritkaning ikki muxlisasi bor edi. Bular Daliya va Zefina edilar. U deyarli bolaligidan beri yolg'iz yashardi. Matematika o'qituvchisi bo'lgan otasi juda qo'pol, maqtanchoq odam bo'lib, Favoritkani onasidan ajrashganidan beri boshqa uylanmagan va yoshi bir joyga borib qolgan bo'lsa-da, faqat maktabga qarab chopardi.
Yoshligida bu o'qituvchi oqsoch qizning yubkasi tosh devorning simlariga ilinib qolganini ko'radi va o'sha qizni sevib qolishga bu yetarli bo'lgandi. Natijada ulardan favoritka tug'ilgandi. Vaqti-vaqti bilan u otasi bilan ko'chada uchrashib qolar va otasi unga ta'zim qilib o'tib ketardi. Kunlardan bir kuni ertalab ko'rinishidan juda xudojoyga o'xshash bir kampir xonaga kirib keldi-da, dedi. "Oyim qiz, siz meni taniyapsizmi?" "Yo'q. Men seni onang bo'laman." Bu gaplardan keyin kampir bemalol yurib borib bufetni ochdi-da, u yerdan ichimlik olib ichdi. Va so'ngra o'z ko'rpa to'shaklarini olib keldirib, qiznikiga joylashib oldi. Bu vaysaqi va jonga teguvchi kampir favoritka bilan umuman gaplashmasdi. Soatlab jim o'tirar, nonushta tushlikni kanda qilmas, bir o'zi 4 kishining ovqatini yer, qorni to'ygach pastga tushib Shvitsar bilan g'iybatlashar va qizi haqida yaramiz, yaramas bo'lmag'ur gaplarni gapirardi. Daliyani listaliyaga tortadigan jozibasi uning doimiy bayramona kayfiyatda bo'lsa kerak, kayfiyati da bo'lsa kerak, balki uning haddan tashqari chiroyli barmoqlari va uzun bo'yalgan tirnoqlari ham bo'lishi mumkin. Lekin bunaqa tirnoqlar bilan qanday ishlash mumkin? Kim ko'zga tashlanishni, nazokatni xohlasa, qo'llarini avaylab asrashi kerak. Zefinaga kelsak, u Famelni o'zining erkalashlari "Ha, monsieur" deb javob beradigan yengiltak uslublari bilan asir qilgandi. Yosh yigitchalar bir-birlari bilan do'st, qizlar esa dugonalar edilar. Bunday ishtiyoqli sevgi ko'pincha mana shunday do'stlikdan paydo bo'ladi. Oqila sevgi va faylasuflar do'stligi. Buning isboti shundaki, sevgi o'yinlarini chetga surib qo'yib fikrlasak, favoritka Zefina va Dalialar faylasuf ayollar edilar. Fantina esa beg'ubor, sodda va toza qalbli qiz edi. Qanaqasiga beg'ubor deb o'ylashingiz tayin. Talamiyeschi deb mendan so'rarsizlar. Salomon, ya'ni Sulaymon bu savolga shunday javob bergan bo'lardi. Beg'ubor sevgi bu donishmandcha sevgi bo'lmasa-da, balki uning bir qismidir. Biz esa shu bilan cheklanamizki, Fantina ilk bor sevib qolgan edi va Talamies uning hayotining mazmuniga aylanib bo'lgandi. U barcha dugonalari ichida faqat yagona erkakligini sen deb murojaat qilishiga yo'l qo'yardi xolos. O'sha erkak Talamies edi. Fantina shunday jonzotlar sirasidan ediki, bunday qizlar xalq orasidan chiqib keladilar, ammo o'zlarining qayerdan kelib chiqqanliklarini anglamaydiganlar toifasidan bo'ladilar. Jamiyatning zulmatli, ko'rinmas qaridan chiqib kelgan bu qiz go'yoki noma'lum, sirli muhr bilan belgilanganday edi. U dengiz oldi Monrealida tug'ilgandi. Uning ota-onasi kim bo'lgan, bu haqda hech kim deyarli hech narsa bilmas edilar. Hech kim va hech qachon uning ota-onasi haqida gapirmagan edi. Uning ismi Fantina ekanligini bilardilar xolos. Nima uchun Fantina? Uning boshqacha ismi hech qachon bo'lmagan. U direktoriya davrida tug'ilgan edi. Uning familiyasi va nasabi ham yo'q edi. Chunki uning oilasi ham hech qachon bo'lmagan edi-da. Uni cho'qintirilgan ismi ham yo'q edi. Chunki u tug'ilgan davrlarda Cherkov ham yo'q qilingan edi. Uning ismini ham bizningcha uni ko'chada yalangoyoq holda uchratgan ilk odam qo'ygan bo'lsa ehtimol. U o'z ismini xuddi osmondagi bulutdan tushgan yomg'irni boshi bilan qabul qilib olganday qabul qilib olgandi. Uni kichkina Fantina deb chaqirardilar. U haqda shunday boshqa narsani bilmasdilar. Shunday qilib bu inson atalmiş jonzot hayot yo'liga qadam qo'yayotgan davr edi. 10 yoshida Fantina o'zi yashayotgan shaharni tark etib, qo'shni shaharchadagi fermaga xizmatkor bo'lib ishga yollanadi. 15 yoshida esa u o'z baxtini izlab Parijga keladi. Fantina chiroyli edi. U o'z pokligini, bokiraligini qo'lidan kelgancha saqlab kelgan edi. Uning tillarang malla sochlari juda ham go'zal edi. Tishlari esa dur kabi jilolanardi. Uning sepi oltin va durlardan iborat edi. Ammo oltin uning sochlari va boshiga sepilgan, durlar esa uning og'ziga jo bo'lgandi. U doimo halol mehnat bilan shug'ullanib kelgandi. Keyin esa hayot davom etadi va u beixtiyor sevib qoladi. Ha, u sevib qolgandi.
Çünkü kalbinin ham öz nafsı var. O talamiyesini sevip kalgandı. Ama yigit üçün bu sevgi ermek edi. Kız üçün ise bu hayat mamat edi. Latin kvartalının köçelleri de, Latin kvartalı bu Parij'de. Talebeler sarguzaş talepler bilen kaynep yatadı. Ular bu sevgi romanını başlanışını guvahı bolgandılar. Fantina talamiyesinden uzak payt, Pantheon tepeliklerinin labirintlerinde kaçıp yürerdi. Bu zinapayalarda kançadan kança sarguzaşlar ve takdirler toqnashganlar ve münasebetler başlanıp yakullangallar. Kaçışının şunday usulleri var ki, o goya insanını topup alışka karatılgenge oxşaydı. Ve nihayet sevgi romanı başlangandı. Blashville, Listolye ve Fameyliler kampanya, yani toda hasıl kılgandılar. Ularının sardarları şubhasız Talamyes idi. O hammasidan yaşı katta ve akıllı ham idi. Talamyes kadimi, kariya talebeler kategoriyasından idi. O badavlat xonadonning farzandi idi. Onun 4000'lik franklik rentası bolup, 4000 frank renta degani Saint-Geneva tog'i uchun mislsiz janjalli tarzda hashamat belgisi edi. Talamyes 30 yoshlar atrofidagi takasaltang, uning ajillari ko'rinib boshlagan, ba'zi tishlari to'kilgan, kamshik va sochlari to'kila boshlagan kalbashara odam edi. U kal bo'lish arafasidagi boshi haqida hech qanday achinishsiz 30 yoshingda sirak bosh, 40'ta esa xuddi orqan kabi kalboshsan derdi. Ammo uning yoshi o'tgan sari qaytanga sho'xligi ortib borardi. Uning tishlarini o'rnini, uning hazillari, sochlarining o'rnini esa hayotiy quvonchi, sog'lig'ini esa hazillari bilan bosmoqchi bo'lardi. U to'kilib borar, ammo atrofini gullar bilan o'rab to'kilardi. Uning yoshligi ketar ekan, ammo g'urur bilan kulib, xushchaqchaq holda chekinardi. U asarlar ham yozib turardi, ammo uni vodevil sahnasida hech qachon qo'ymasdilar. U o'zicha she'rlar ham yozardi. Qo'shimchasiga u ojiz odamlarning ko'ziga kuch-qudrat bo'lib ko'rinadigan kibr bilan, hamma narsaga shubha bilan qarardi. Shunday qilib u deyarli kal boshi va aqlli hazillari bilan sardor bo'lib olgandi. Inglizcha iron so'zi temir ma'nosini beradi. Balki hajviya, ironiya so'zi ham shu so'zdan chiqib kelganmikan deb o'ylab qolasan odam. Bir kuni xuddi qohin sardorlar kabi Talamyes o'z o'rtoqlarini bir ishora bilan chekkaga chorlab, o'z nutqini boshladi. Mana bir yil bo'libdiki, Fantina, Dalia, Zefina va favoritkalar bizdan sovg'a, syurpriz talab qilyaptilar. Biz ham ularga tantanali ravishda ularning iltimoslarini qondirishga va'da berganmiz. Ular bizni va ayniqsa meni miyamni arralab kelmoqdalar. Bu xuddi Neapollik kampirlarning Avlio Januariga qarata Facia, Gualitia, Fao Omiraco, ya'ni sariq yuzligim mo'jizangni ko'rsa deganday gapga o'xshayapti. Xuddi o'shalar bizning go'zal xonimlarimiz ham xuddi o'shalar kabi bizning go'zal xonimlarimiz ham quloq miyamizni yeb, holi jonimizga qo'ymayaptilar. Qachon qarama Talamyes, qachon bergan va'dangni bajarasan deganlari degan. Bundan tashqari ota-onalarimiz ham bizni tinmay chaqiryaptilar. Xullas bizni ikki taraflama arralab kelmoqdalar. Menimcha vaqt yetdi. Kelinglar mulohaza qilaylik. Bu gaplarni ortidan Talamyes ovozini pasaytirib, sirli, maxfiy ravishda qandaydir quvnoq xabarni aytdi va bu xabardan to'rttala qomatni larzaga solgan shodon kulgi ko'tarildi va Blashvel xitob qildi. Mana buni g'oya desa bo'ladi, qoyil. Yo'lda ularga qovoqxona uchradi va ular o'sha yerga kirib ketadilar. Bu yerda maslahat endi batamom quyuq tutun ichida yo'qoladi. Bu maxfiy va sirli maslahatning natijasi to'rttala yigit tarafidan uyushtirilgan yakshanba kungi to'rttala qiz taklif qilingan ajoyib piyoda sayr bilan yakunlangandi.